Orol dengizining qurigan tubida 5.5 million gektar maydonga ega bo'lgan Aralqum cho'llari hosil bo'lgan. Ushbu hududdan taxminan 100 million tonna tuz, chang va qum havoga ko'tarilib, atrof muhitga katta zarar yetkazmoqda. Orol dengizi barchamizni tashvishlantiradigan, o'ylantiradigan mavzulardan biri desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Hududda ekologik muhitni barqarorlashtirishga barcha birdek jonbozlik ko'rsatmoqda. Shu jumladan bugun O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Navoiy viloyat bo'limi hamda viloyat atrof muhitni muhofaza qilish ekologiya boshqarmasi hamda bugun tashabbuskor nuroniylarimiz ham ana shunday ishlarga, ekologik muhitni yaxshilashga o'z hissasini qo'shmoqda. Ko'rib turgan mana shu yalangilik qir-adirlarda bugun saksovul yetishtirilyapti. 7 gektar maydonda saksovul urug'lari ekilgan va ular mana shunday hozir ayni unib chiqqan davri. Dekabr oyida ekilgan mana shu saksovul urug'lari bugun anchayin bo'y ko'rsatgan. Nasib kuz mavsumida ularni Orol dengizi bo'yiga yetkazib berish ko'zda tutilgan. 75 yoshni qarshilagan Nuroniy o'z tashabbusi bilan mana shu yerda saksovul yetishtirishni amalga oshiryapti va bu tashabbusni O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi olimlar tomonidan bugun mana shunday tashabbuslar qo'llab-quvvatlanmoqda. Saksovul o'rmonlari tuproqni eroziyadan saqlashda muhim o'rin tutadi. Shu sababli bugun tashabbuskor xalqimiz qarab turmasdan Orol dengizi uchun men ham o'z hissamni qo'shsam degan yaxshi bir niyat bilan Xatirchi tumanining Ko'ksaroy mahallasi hududida joylashgan adirliklarga saksovul urug'larini ekdi. Mana shu yerda 7 gektar yerga mana shu saksovul urug'ini qadab kuzda hosilni yig'ishtirmoqchimizda. Bu endi bu narsani ekishda tashabbusini boshlanishi Birlashgan Millatlar Tashkilotining yig'ilishida davlatimiz rahbari Orol dengizini qurigan qismini agar ko'rgan bo'lsanglar, shunday xaritasini ko'rsatdi-da. Shunda endi u qolmagan Orolda suv bor joy qolmagan deyardi. Shunda endi men o'yladimki, mana qumni ko'tarilishi, tuzlarni ko'tarilishi, bular hammasi ekologik muhitni yomonlashtiradigan narsalarda endi bular. Men o'yladimki, shu Orol dengizini qurigan joyiga nima eksam ekan, men ham bir 76 yoshga kirgan o'zimni tashabbus qilib turib, bir hissam qo'shiladim ekan qarigan chog'ida degan g'oya 1-2 yildan beri borda. O'zi menimcha bir 4-5 yillar bo'ldi Birlashgan Millatlar Tashkilotining yig'ilishida aytgan gaplariga-da. Shu tashabbusni keyin o'zim o'ylab Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limiga borib murojaat qildik, olimlar bilan suhbatlashdik. O'sha suhbat jarayonida aytdiki, Orolda qurigan joyiga, Buxoroning cho'l zonalariga, Navoiy viloyatining cho'l zonalariga saksovul ekinni eksa bo'ladi. Ham qumni, tuzlarni ko'chishini kamaytiradi degan maslahat berdi. Va shularning tashabbusi bilan, shularning bergan maslahatlari bilan, fikrlari bilan shu narsani ekdik. Olimlarimiz tushuncha berdiki, bentanit kukuni bilan urug'ni qobiqlash kerakda, o'shani eksa 100% ko'karadi. Haqiqatan mana shunday bo'ldi men. Deyarli 100% meni ekinlar ko'karib bo'ldi. 24-yil dekabrda ekilgandi. Bu qishda, kuzda ekiladi-da. 4 yildan keyin voyaga yetadi. Mana shu saksovul o'simligi voyaga yetgandan keyin, 4 yildan keyin bitta saksovul urug'i 840 kilogramm kislorod chiqarar ekan. 1 yilda. 1 tonna 200 kilogramm karbonat angidrid yutib olar ekan. Shu ishlarni o'zimni tashabbusim bilan qilib turib, men ham endi mana shunaqa ekologik muhitni, iqlim o'zgarishlarini bir oldini olish masalasida shu ishni qilgandik. Mana natijasi yaxshi bo'lyapti. Xudo xolasa, kuzda hosilni yig'ishtirib olmoqchimiz. Endi yaxshi yana hosil bo'lib chiqsa kerak. 5-6 million shu yerda gap. Hozircha natija o'ylaganimdan ham ziyod bo'lyapti. Yaxshi. Eski o'rmonchilarni olib kelib ko'rsatdim, shunaqa qilyapmiz. Men masalan buni o'zim bir marta bu atrofda birov qilmagan bu ishlarni. Shunday qilyapmiz, ekologik muhitni bir yaxshilash uchun hissam qo'shilarmikan degan maqsadda qilyapman dedim. Ular ko'rdiki, hali bunaqa yaxshi yetishtirilgan hosilni ko'rganimiz yo'q, sizga rahmat deb hammasi aytib ketdi. Menimcha endi natija yomon bo'lmasa kerak. Buning uchun birinchi o'rinda Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limi olimlariga hammasiga rahmat. Shu ekinlarni yetishtirishni hamma maqbul texnologiyalarni bizga o'rgatdi. Mamlakatimiz prezidentining 2023-yilda
ekologik holatni yaxshilash, bugun yashillikni oshirish bo'yicha 199-farmoni chiqdi. Bu farmon bilan bugungi global ekologik muammoni yechimi faqat o'sha daraxtni ko'kalamlashishni ko'paytirish ekanligi yaqqol namoyon bo'lib qoldi. Shundan keyin biz olimlar ham oldimizga maqsad qo'ydikki, shu masalada shu farmondan kelib chiqib qo'yiladigan muammolarni, masalalarni yechimi bo'yicha izlanishlar boshlandi. Asosan u yerda budjet mablag'larini 4 xil yo'nalishda sarflash ko'zda tutilgan. Bu birinchidan botanika bog'lari tashkil qilish kerak, birinchi masala. Ikkinchisi yashil qalqon hosil qilish kerak. Uchinchisi yana bundan tashqari mana shu yashillikni oshirish uchun 5 gektardan kam bo'lmagan miqdorda bog'lar tashkil qilish. Ikkinchi eng o'sha biz tanlab olgan yo'limiz bu garimsel, qum bo'ronlarni oldini olish maqsadida o'sha yashil uzoq vaqt saqlanadigan o'simliklarni ko'paytirish ko'zda tutildi. Ana shu nuqtai nazardan biz yondashib, bu masalaning yechimi ikkita masalaga qaratildi. Bu gujum va saksovulni ko'paytirish kerak. Mana shu Orolqulni tagida ham shu prezidentimiz tashabbusi bilan ekilgan o'sha bugungi saksovullar, ularning holati bugun dastlabki natijalarni berayotgani o'zi ko'rinib turibdi. 75 yoshni qarshilagan otaxon kelajak avlod salomatligi qolaversa atrof muhit musaffoligini ta'minlashga kirishar ekan, uning bu xayrli tashabbusi O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Navoiy viloyat bo'limi olimlari tomonidan iliq kutib olindi. Olimlar ham saksovul nihollarini yetishtirishda o'z bilim va tajribasini ayamadi. Ko'rib guvohi bo'lganingizdek, mana shunday yastanib yotgan kengliklarda bugun inson hayratiga sabab bo'ladigan saksovulzorlar paydo bo'ldi. Ularni suvga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida o'sha suv tejamkor texnologiya bentaamintli o'g'itlar bilan ularning usti suspenziya qilinadi. Natijada mayda plyonka qobiq paydo bo'ladi buni bargining ustida. O'sha qobiq yomg'ir bo'lishi mumkin, shudring suvlarni hammasini o'ziga qobil qilib oladi, lekin tashqariga chiqarmaydi. O'shaning asosida ma'lum bu miqdorda o'sha suvni parchalanib ketish fotosintez jarayoniga ta'sir qilish natijasida o'simlikning namga bo'lgan ehtiyojini o'sha qondiradi. Mana shu texnologiya bilan mana shu 7 gektarlik maydonda to'liq ish olib borilyapti. Endi bu hozirgi bu olib borilayotgan ishlarga 3-tashkilot sifatida mana viloyatimiz ekologiya boshqarmasi ham hammasi birga hamkorlikka keldi. Ularning bugun vazifasi mana shu kasanachi deymizmi, mana shuncha tashabbuskorlarni qilayotgan harakatini moliyalashtirish, himoya qilish ularning vazifasi sifatida farmonda belgilab qo'yilgan. Shuning uchun hozir bu qilinayotgan harakatlar mana ko'rdingiz ijobiy natijasini berib turibdi. Bu yerda 5 milliondan kam bo'lmagan miqdorda ko'chat hozir hisob-kitob qilinyapti. Bu 200 millionlik 2025-yilda 200 millionta ko'chat ekishimiz kerak. Bu o'sha yashil qalqonni garimsel, qum bo'ronidan nima qiladigan o'sha qalqonni ma'lum bir qismini, hech bo'lmasa 6 millionni, 5 millionni qoplash imkoniyati mana shu yerda turibdi. Ekologik muhitni barqarorlashtirish ishlari jadallik bilan boshlanar ekan, albatta bunda Navoiy viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish iqlim o'zgarish boshqarmasi xodimlarining mas'uliyati va ularning sa'y-harakatlari sezilarli oshmoqda. Respublikamizda 4 yildan beri o'sha yashil makon umumiy loyihasi boshlangan. Ushbu loyiha o'zining natijasini berib boshlagandan so'ng mana natijalar ko'rilib 2023-yil 23-noyabrdagi davlatimiz rahbarining o'zi respublikada yashillik darajasini rivojlantirish va yashil makon umumiy loyihasi doirasida ekologik rivojlantirish, ya'ni yashillikni yanada jadallashtirish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. 199-sonli farmon qabul qilindi. O'sha farmonga asosan barcha viloyatlarda, hududlarda o'zini iqlim sharoiti, tuman, shahar misolida, har bir hudud misolida ko'chatxonalar tashkil qilish, daraxtlarni parvarish qilish, o'sha iqlimi, tuprog'i, sharoitiga qarab ilmiy xulosalar asosida ko'chatlarni, daraxtlarni yaratish va ishlab chiqib,
o'shani ko'kartirish masalalari yuklatildi. Cho'l zonasi bo'lganligi sababli o'sha Navoiy viloyatining iqlim sharoitiga mos holatlariga yarasha daraxt va butalarni o'sha ilmiy xulosalar asosida ishlab chiqildi. O'shanga asosan mana bugun ko'rib turganingiz o'sha Navoiy viloyatining asosiy cho'l zonasi bo'lganligi uchun o'sha tuproq eroziyasini saqlash, ya'ni tuproq ko'chishini, bundan tashqari chorva mollariga ozuqani saqlab ko'paytirish maqsad qilinib, shu xuddi shunday mana Xatirchi tumanimizda ham fuqaro tomonidan oqsoqol tomonidan ushbu hududda saksovul o'simlik butalarini ko'chatlarini tayyorlash tashabbusini olib chiqqan. O'sha asosida Fanlar akademiyasining Navoiy viloyat bo'limi tomonidan tavsiyalari asosida 7 gektar hududda saksovul butalarini ekib parvarish qilindi. Hozir o'zingizda ko'rib turganingizdek ushbu hududda o'z natijasini bergan. Ushbu ko'chat zaxiramiz mana bu har yilga o'sha rejalashtirib olingan, respublika miqyosida 200 milliondan oshiq reja qilingan bo'lsa, Navoiy viloyatida har yili 14 milliondan ziyod daraxt buta ko'chatlari olib kelinayotdi. Ushbu hozirgi turgan maydonimizda o'zimizda 5 milliondan ziyod o'zi ko'chat zaxirasi mavjud. Bu degani ana endi boshqa hududdan ko'chat olib kelinmaydi va ko'chat tan narxini ham ushlaydi. Ya'ni o'zimizda hududda bu bitta fuqaro tomonidan qilingan ko'chatxona. Bizni hozirgi o'sha topshiriqqa asosan har bir tuman shaharda 5 gektardan kam bo'lmagan ko'chatxonalar, ya'ni faqatgina o'sha buta emas, daraxt ko'chatlari ham amalga oshirilib, o'sha ko'chatxonalar barpo qilingan. Taraqqiyot shiddat bilan ilgarilab borayotgan bugungi davrda O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Navoiy viloyat bo'limi zimmasida o'zbek ilm-fanni yanada rivojlantirish, zamonaviy ixtiro va kashfiyotlar bilan xalqimiz turmush tarzini yaxshilash, jamiyatimiz a'zolarining bilimi saviyasini bundan-da oshirishlik yuksak vazifa turibdi. Davlatimiz tomonidan ilm-fan rivojiga qaratilayotgan e'tibor va uning samarasi bugun navoiylik yosh olimlarning ilmiy tadqiqotlari natijasida ham ko'rish mumkin. O'zbekiston hududida, ya'ni Markaziy Qizilqum kengliklarida uchrovchi noma'dan foydali qazilma konlari uchraydi. Bularga Uzunquduq, Tomdi, Ko'lbuloq konlarini misol qilib olishimiz mumkin. Bular iqtisodiy samaradorlik ko'rsatkichiga ega bo'lgan konlar hisoblanadi, ya'ni noma'dan konlar hisoblanadi. Bu konlarda asosan gips mahsulotlari olinib, qayta ishlanadi. Bugungi kundagi bizning ilmiy yangiligimiz shundan iboratki, ya'ni gips mahsulotini biz qayta ishlaganda, ya'ni qayta ishlash bu termik ishlov berish natijasida o'sha gips holatiga, ya'ni sanoat ahamiyatiga molik bo'lgan gips holatiga olib kelish ishlari hisoblanadi. Bugungi kungacha tadbirkorlar tomonidan o'sha gips ishlab chiqarilganda o'sha termik ishlov berish vositasi sifatida asosan ko'mir mahsulotidan foydalanib kelingan. Gipsni qayta ishlash jarayonida 120-150 gradus Selsiy haroratgacha bo'lgan issiqlikni berishimiz kerak. Ko'mir bilan ishlov berganda bu natija har doim ham bir xil, ya'ni muqobil bo'lavermaydi. Biz buni oldini olish maqsadida bugungi kunda tabiiy tiklanuvchi muqobil energiya manbalaridan foydalanyapmiz. Termik koeffitsiyentni, ya'ni termik ishlov berish natijalarini laboratoriya sharoitida olyapmiz va bu o'zining ijobiy natijasini bermoqda. Yangi bilimlarni ishlab chiqarish jarayonini bilish, obyektiv ishonchlilik, aniqlikni talab etadigan ilmiy tadqiqot barcha shartlarga amal qilib takrorlangandagina o'zining natijadorligini ko'rsatishi tayin. Xuddi Taymat Madatovning sialet granulasini laboratoriya sharoitida ishlab chiqqan singari, sialet granulasi bizning mamlakatimizda ishlab chiqarilishi va undan foydalanish bu qanchalik maqbul yechim hisoblanadi. Bu haqda mutaxassis fikri bilan qiziqdik. Bu mahsulotlarda o'rin bosuvchi biz o'zimizning mahalliy minerallar, ya'ni kaolin, bentonit, saponit, dolomit birgaligida sialit granulasini laboratoriya sharoitida ishlab chiqdik. Bu sinovlar natijasida ko'rdik, mana mikroskopimizda yana boshqa talablarini muvofiq sertifikati bor laboratoriyalarda analizga berdik. Hozircha 2 ta bosqichdan o'tdi, natijalar yaxshi. Hozir keyingi bosqichga o'tamiz. Ya'ni sialit bizda hozir tayyor mahsulot sifatida laboratoriya sharoitida qildik. Buni endi ishlab chiqarish jarayoniga
qo'llashga tayyorlash uchun mahsulotda qancha mineral ketadi, ya'ni qancha mineral qancha summaga aylanadi. Bu bizlar uchun juda ham muhim. Ya'ni bu chet davlatdan kirib keladigan sialitdan arzon va sifatli bo'lishi kerak. Ya'ni bu respublikamizdagi minerallardan ishlangan sialit arzon va sifatli bo'lsa, o'zimizda chiqaradigan quruq gazlarning tarkibidagi namligini o'ziga yutib, bir necha marotaba qo'llash xususiyatiga ega. Rossiya davlatida ishlab chiqarilayotgan sapropel mahsuloti va olimlarning izlanishlari natijasi to'g'risida to'xtalar ekanmiz. Xo'sh, ushbu mahsulot yerning sho'rlanish darajasini qanchalik kamayishiga va uni oldini olishga erishadi? Novosibirskdan kelayotgan sapropel mahsulotini ham biz bugungi kunda mana 2 yildan beri tadqiqot ishlarini olib boryapmiz. Sapropel nima? Sapropel o'sha chuchuk suv havzalari, dengiz, ko'llarda tagiga hosil bo'lgan organik cho'kinda. Buni tarkibi asosan organik moddalar. Anaerob sharoitda maxsus bakteriyalar yordamida o'simlik qoldiqlari, hayvon, plankton qoldiqlarini o'sha organik moddalarga aylanishi, organik mineral mahsulotda hosil bo'lishi. Bunga albatta o'sha suvni bosimi ham o'z ta'sirini o'tkazib, anaerob sharoitda o'sha ekinlar o'zlashtira oladigan holatgacha parchalanib bizga tayyor organik mahsulot hosil bo'ladi. Tuz miqdori kamda faqat organik moddalar 40% gacha gumin kislotasi saqlaydi. Undan tashqari mikroelementlar, azotli birikmalar, kaliy, kalsiy kabi muhim o'simlikda rivojlanishi uchun muhim bo'lgan elementlarni o'zida saqlaydi. Bu bilan bir qatorda bu mahsulot o'sha tuproqda havo o'tkazuvchanlik xususiyatini, tarkibidagi chirindi miqdorini oshiradi va bizda eng muammoli vaziyat bo'lib turgan o'sha tuproq sho'rlangan holatda bu ushbu mahsulot qo'llanilsa 2 yil, 3 yilgacha o'sha sho'rlanishni pasaytirib, o'simliklar o'sishi uchun qulay sharoit yaratib beradi. Bu biz uchun hozir muhim. Oxirgi paytlarda o'sha global iqlim o'zgarish sharoitida o'sha qurg'oqchilik, yog'ingarchilik kam bo'lishi natijasida o'sha tuproqdagi gumus miqdorining tushib ketishi, pasayib ketishi, keyin o'sha mineral o'g'itlardan, o'sha sug'orish suvlaridan noto'g'ri qo'llanilganligi sababli o'sha turli darajada sho'rlangan tuproqlarimizni ko'payib ketishi bu qishloq xo'jaligida juda ham qiyinchiliklarni yuzaga keltiryapti va bu mahsulot aynan shu sharoitda juda ham yaxshi effekt beryapti. Ta'kidlash lozim, Rossiyaning Akvagenika kompaniyasi va O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Navoiy viloyat bo'limi o'rtasida hamkorlik ishlari yo'lga qo'yilgani ham bugun suv manbalari hajmlari, havodan olinadigan suvni hududiy suv balansiga qo'shish, shuningdek toza ichimlik suvining muqobil manbalarini aniqlashda muhim o'rin tutmoqda. Bugungi kunda Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi chet eldagi ba'zi korxonalar bilan, shu jumladan ilmiy tadqiqot institutlari va ishlab chiqarish korxonalari bilan bir nechta hamkorlik shartnomalari va memorandumlar imzolangan. Shulardan Akvagenika maslahat cheklangan jamiyati bilan bizlarning ham memorandumimiz imzolangan va hozirgi kunda 2 ta xo'jalik shartnomasi imzolandi. Issiq va quruq iqlim sharoitida atmosfera havosidan ekstraksiya usuli orqali ichimlik suvini ajratib olish bo'yicha uskunasini Navoiy viloyatining mahalliy sharoitida uning ishlatilishlik afzalligi va iqlim ko'rsatkichlarining ta'sirini o'rganish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish. Ushbu uskuna o'tgan yil 2024-yilning iyul oyida Navoiy erkin iqtisodiyot zonasining dala sharoitida uskuna tajriba sifatida qurildi va ishga tushirildi. Hozirgi kunda ushbu uskuna 1 soatga 1 tonnagacha suv ishlab chiqarib bera oladi. Ikkinchisi, yana xuddi shu Akvagenika kompaniyasi bilan, masofaga cheklangan jamiyati bilan qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish maqsadida shamol tezligi past bo'lgan hududlarda, ya'ni 3 metrdan 6 metr sekundgacha bo'lgan past hududlarda, bularga bizlar Navoiy viloyat hududi ham kiradi. Ushbu hududlarda shamol tezligini oshirib beruvchi uskuna ixtiro qilingan.
Aquagenica kompaniyasi tomonidan ayni vaqtda viloyatimizning erkin iqtisodiy zonasida qurilmani eksperimental o'tkazish, turli bloklarda takomillashtirish, ishlab chiqarish quvvatini oshirish va energiya sarfini kamaytirish maqsadida o'rnatilgan bo'lib, izlanishlar davom etmoqda. Bizning kompaniyamiz qayta tiklanuvchi energiya manbalari va issiq quruq hududlar uchun toza ichimlik suvining muqobil manbalari bilan shug'ullanadi. Biz ishlab chiqqan va o'rnatilgan eksperimental qurilma bu mening ortimda turgan atmosfer nabligining aylanish effekti va havo oqimi haroratini ajratish orqali ekstragerlash uskunasidir. Ushbu ekstraktor ishlab chiqarish quvvati issiq quruq hududlarda sutkasiga 1000 litr toza ichimlik suvini tashkil qiladi. Kompaniyamiz 10 yildan buyon issiq quruq hududlarda mutlaq namlik 1 kub metrda 5 grammdan va harorat 15 gradusdan 70 gradusgacha bo'lgan sharoitlarda atmosfera havosidan suv ekstragerlash bilan shug'ullanadi. Mazkur hududlarda toza ichimlik suvining muqobil manbalari yetarlicha o'rganilmagani, atmosfera suvining kelib chiqish manbalari, yer osti suvi yo'qotishlari yetarli o'rganilmagani tufayli Rossiyaning Aquagenica kompaniyasi va O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi o'rtasida hamkorlik zarurati tug'ildi. Bu hamkorlik suv manbalari, hajmlari, havodan olinadigan suvni hududiy suv balansiga qo'shish, shuningdek toza ichimlik suvining muqobil manbani aniqlashga oid asosiy ilmiy muammolarni qamrab oladi. Akademiya olimlarining ilmiy ishlanmalari bugun barcha sohadagi ixtirolarga asos bo'layapti. E'tiborlisi, mazkur jarayonlarda yoshlarning faolligi sezilyapti. Bugun o'zbek ilm-fanning munosib vorislari bilimga chanqoq yangi avlodi yetishib kelmoqda. Ularning jahon maydonida ham aytib kelayotgan o'z so'zi bor. Mana shunday yoshlar bugungi O'zbekistonning yorqin kelajagidir.